2020 yilning boshi xitoy hukumatı odamdan odamga o'tadigan yangi noma'lum virus paydo bo'lgan haqida xabar beradi butun dunyoga misli ko'rilmagan ko'lamli pandemiya to'liq lokdaun va yangi sirli kasallik tufayli millionlab o'limlar tahdid solinmoqda ikki yil iyun xitoy emlash sur'ati bo'yicha dunyodagi barcha mamlakatlar orasida yetakchi o'rinda turadi iyun o'rtalariga kelib kamida to'qqiz yuz odam million odam vaksinaning kamida birinchi dozasi bilan emlandi ikki yuz yigirma uch million odam to'liq emlandi rossiya o'n foiz emlangan aholisi bilan barcha mamlakatlar orasida o'n ikkinchi o'rinda turadi statistika nafaqat quvontiradi ayniqsa rossiya birinchilardan bo'lib koronavirusga qarshi vaksinani ro'yxatdan o'tkazgan davlatlardan biri va sputnik v sifatida hammamizga tanish bo'lgan vaksinani ishlab chiqargan birinchi mamlakat ekanligini hisobga olsak bu 2020 yilning 11 avgust kuni sodir bo'ldi biroq nima uchun ushbu roligimni olayotgan paytimda rossiya boshqa mamlakatlarga nisbatan ortda qolmoqda axir mantiqan o'ylab qaralsa u birinchilar qatorida bo'lish kerak edi-ku, ammo afsuski bari shu qadar oddiy emas bugun xuddi shu narsa haqida gaplashamiz emlash bilan yuzaga kelgan vaziyatni ommaviy emlash zarurligi va undan nima uchun qo'rqmaslik kerakligi hamda asosiysi qanday qilib odamlarni biror iltimoslar va qo'rqitishlarsiz uhh <earth> o'zlari borib emlanishlariga erishish mumkinligi haqida suhbatlashamiz <qillaises> ayni dam shu yerda hozirmiz zamonaviy o'zbekistonda betakror yorqin va <quilla> o'ziga xos makonda ayni dam shu yerda hozirmiz mohira yorqin ranglar bilan hayratga solayotgan joyda akmar <Oliver> innovatsion texnologiyalar ila ilhom baxsh etayotgan yurtda nigora ajoyib topilmalarini baham ko'rayotgan yerda ayni dam shu yerda hozirmiz fikrlab ishlab orzu qilib kashf etib zamonaviy va beqiyos o'zbekistonni bunyod etayotgan har bir o'zbekistonlikdan ta'sirlangan holda ayni dam shu yerda hozirmiz birgalikda sizga yangi imkoniyatlar eshigini ochish uchun va biz ayni dam shu yerda ekanimizdan xursandmiz tbc bank o'zbekistondagi birinchi raqamli bank rossiya va umuman mdh davlatlarida emlash bilan yuzaga kelgan muammolarga qarab bitta achinarli xulosaga kelish mumkin odamlar emlashga to'liq ishonmaydilar sog'lom turmush tarzini targ'ib qiluvchi inson sifatida men uchun bu yurakka xanjar qadaganday gap atrofimdagilarning hammasi turli sabablarga ko'ra emlashdan bosh tortishlarini tomosha qilish men uchun ayniqsa og'riqli kimdir fitna nazariyasiga ishonib uydirmas sabablarga ko'ra kimdir shunchaki qo'rquv tufayli kimdir esa bor yo'g'i mahalliy vaksinaga ishonmaydi boshqa arzirli vaksinalar esa yo'q odamlar nima uchun vaksinani olishga shoshilmayotganlari to'g'risida o'zim uchun ikkita sababni ajratib oldim birinchisi bu hukumat institutlariga butunlay ishonmaslik aslida bundan u qadar hayratlanmasa ham bo'ladi jamiyat hukumatga ishonmaydigan davlatlarda xalq ushbu jarayonning ahamiyatini darhol anglab yetishini kutmang ayniqsa mazkur jarayonni hukumat boshqarayotgan bo'lsa bunday fikrlashni onamga jahl qilib qulog'imni muzlatib qo'ydim degan iboraga o'xshataman chindan ham rasmiy hokimiyatga ishonmaydiganlar mahalliy vaksinani so'zma so'z aytganda putinning yer yerto'lada qaynatilgan aralashmasi deb u bilan emlanishga shoshmayaptilar shu masala yuzasidan kamikadze d youtubeimda tomoshabinlarga varlamovning vaksina haqidagi video roligini ko'rishni tavsiya qilganim uchun hatto menga noo'rin ayblovlarni to'nkadi mana shunaqa tibbiyot mavzusida videoroliklar tayyorlaysan yillab emlashning foydasi haqida gapirasan keyin emlashni yoqlab navbatdagi chiqishingni qilganingda seni kremlga sotilganlikda ayblashadi mayli bu muhim emas bu yerda muhimi shuki kamikadze jamiyatdagi talablarni aks ettiradi aniqrog'i jamiyatdagi e'tirozlarni u ochiqchasiga shunday deydi tag tubigacha chirigan biror narsani eplab o'ylab topish olmaydigan davlatda nahotki yaxshi vaksinani yarata olishdi yo'q bo'lishi mumkin emas kamikadze putinning qo'rqinchli vaksinasini maqtagani uchun betkomedian va anaurni ayblab olgan video roligida xuddi shunday degan edi mana buni dalil isbot keltirish bo'ladi va afsuski bu juda keng tarqalgan nuqtai nazarlardan biri ya'ni sen putinni yoqtirmasang nima qo'shning bo'lmish ikkita oliy ma'lumotli bo'lgan olim o'z ishingi ustasi bo'la olmaydi deganimi nima putin uning orqasiga turib ishlagani qo'ymaydimi hukumatga ishonmasligingiz bu bitta masala biroq siz bilan bir mamlakatda yashaydiganlar sifatli narsalarni yarata olishlari bu boshqa masala la'nati nimaga hammasini bir joyga aralashtirib tashlayapsiz siz nari borsa putinga ishonmassiz bunga shifokor huquqshunos o'qituvchilarning nima aloqasi bor sizning mantiqingizga tayanadigan bo'lsak o'zingiz o'zingizga ishonmasligingiz kerak shunchalik yomon davlatda yashasangiz qanday qilib shaxsan sizning ishingizni sifatli deyish mumkin bu yerda mantiqning o'zi yo'q-ku. shifokor va olimlar siz va menga o'xshash oddiy odamlar ular kremldagi biror yashirin laboratoriyalarda ishlamaydilar ular ham sizlarga o'xshab ishga boradilar farzandlarini tarbiyalab youtubeda roliklar tomosha yigitlar hamma narsa yomon hamma odam dushman hukumat esa bizlarni yorug' dunyodan yo'q qilmoqchi bo'lgan hayolat olamidan chiqib real hayotga qaytinglar hatto shu nuqtai nazardan olib qaraganda ham hukumatga 10 minglab rubl pul sarflash va sizni reanimatsiyaga yotqizib ivl apparatiga ulab qutqargandan ko'ra sizga tan narxi 900 rublga tushadigan sputnikning ikkita dozasini urish foydaliroq bo'ladi odamlarning emlanishga shoshilmayotganlariga ikkinchi sabab ularning shunchaki tibbiyot sohasidan xabardor emasliklari yuqoridagi holatda shartli ravishda putin aybdor bo'lsa bu yerda hech kim aybdor emas odamlar bor yo'g'i dorining tarkibi qandayligini bilmaganlari tushunmasliklari va ochig'ini aytganda anglashga qodir emasliklari uchun tanalariga nimanidir kiritishni istamaydilar aksariyat odamlar immunitet va uning ishlash mexanizmi u yoqda tursin vaksina nima uchun kerakligini ham bilmaydilar aytgancha mening kanalim aynan shu narsalarni tushuntirish uchun ochilgan qisman shu uchun desa ham bo'ladi birinchi navbatda maqsad kremldan olgan pullarimni oqlash undan keyin esa qiziqarli narsalarni aytib berish bu hazil tag'in rost deb o'ylamang sizlarni bilamanku jiddiy gapirsa ko'pchilik odamlar vaksinaning tarkibini va ta'sirini bilmay emlanishni xohlamaydilar o'zlari mustaqil bu masalada noldan boshlab barini tushunib olishlari qiyin ayniqsa maktabda biologiyani u qadar qunt bilan o'qimagan hamda ba'zan virus bilan bakteriyaning farqini ham bilmaslar ular uchun emlash masalasi qandaydir shisha idishlar va ukollar bilan cheklanib qoladi albatta kimdir tanalariga qandaydir moddani kiritish kerakligini aytganda odamlar hushyor tortishlari tabiiy bunday olib qaraganda bu anchayin achinarli holat chunki ikki og'iz so'z bilan vaksina nega va nima uchun kerakligi hamda qəndə, immunitet qanday ishlashini tushuntirish oson emas biroq harakat qilib ko'rsa bo'ladi hozir men aynan shunday qilishga urinib ko'raman yer yuzida odamlar bilan birgalikda juda ko'p sonli har xil mavjudotlar yashashini aytishdan boshlasam to'g'ri bo'ladi organizmlar va masalan ko'zimizga ko'rinmaydigan va faqatgina mikroskop ostida ko'rish mumkin bo'lgan mikroorganizmlar mavjud odatiy hayotimizda biz ular bilan tez tez to'qnashib turamiz ammo ba'zan yuqumli deb nomlanuvchi ushbu mikroorganizmlar biror kasallik chiqaradilar koronavirus kasalligida aynan o'sha viruslar aybdor ular g'oyatda mayda bo'lib hujayramizga o'rnashib ko'paya boshlaydilar va bu bilan odam tanasiga ziyon yetkazadilar hammasi u qadar yomon emas mazkur viruslarni yengish uchun bizning immun tizimimiz bor oddiy qilib aytganda u qonimizda bo'ladi tanamiz bo'ylab aylanadigan va tanani nimadan qutqarish lozimligini qidirib yuradigan immun tizimining barcha hujayralari u yerda yig'ilgan bo'ladi organizmimizga koronavirus tushganida immun tizimimiz tanamizni himoyalashga tushadi va antitanachalarni ishlab chiqara boshlaydi ular esa o'z navbatida infeksiyani yengishga qaratilgan bo'ladi tanamiz aynan shunday ishlaydi ammo bunga muayyan vaqt va manba kerak bo'ladi shuning uchun biz tanamiz barcha zararkunanda hujayralarni tanib olib organizmimizni mazkur viruslardan tozalash uchun yetarli bo'ladigan antitanachalarni ishlab chiqargunga qadar kasal bo'lamiz keyin esa organizm sog'ayadi va tanamizda qanchadir muddat davomida muayyan antitanalarning yuqori miqdori kuzatiladi emlanish bu tanani kasallanmay turib kasallikni boshdan kechirishga majburlashning bir yo'li buni layffak desa ham bo'ladi qanday qilib o'zingizni xatarga qo'ymay muayyan antitanalarni tanangizda to'plash mumkin keyinchalik haqqoniy virus bilan to'qnashganda ushbu antitanalarni ishlab chiqish uchun tananing kuchi va qimmatli vaqtini sarflamay darhol yovuz koronavirusga qarshi kurashishni boshlab uni osongina yengishingiz mumkin bo'ladi vaksina orqali antitanalarni orttirish va tabiiy kasallanish yo'li bilan orttirish o'rtasidagi farq juda keskin sanaladi tabiiy kasallanish yo'li bilan bo'lganda tanamizga yovuz va xavfli viruslar kirib keladi ular odamni o'ldirishi mumkin va bizning immun tizimimiz ularni tanib olib ularga qarshi javob tayyorlaydi vaksina olganda esa tanamizga virusning o'zi emas xavfsiz va vaksinaning asosiy tarkibiy qismi bo'lgan adinavirus o'rnatilgan qismi kirib keladi natijada immun tizimimizni aldagan bo'lib chiqamiz biz go'yo kasallanamizu lekin betob bo'lmaymiz hamda tanamizni xatarga qo'ymaymiz bu qanday qilib tanamizda keyinchalik haqiqiy virus bilan tezkor usulda kurashadigan antitanalarni tez va oson to'plash bo'yicha ajoyib layfxak qisqacha aytganda immun tizimimiz va emlash aynan shunday ishlaydi men ataylab hammasini bir yarim soatlik uzundan uzun zerikarli ma'ruzaga aylantirmaslik uchun maksimal darajada qisqartirdim biroq umuman olganda bari shunday ishlaydi umuman olganda ushbu so'zlar bilan vaksinaning shubhasiz foyda ekanligini yetkazmoqchi edim bu shubhali yoki keraksiz narsa emas bu milliardlab hayotni qutqarib qolgan texnologiya hozirda biz qo'lga kiritgan turmush darajasi bu jumladan vaksinalar tufaylidir vaksina tufayli biz chechak paleomelit qoqshol va və... quturish kabi dahshatli kasalliklarni yengib oldik bularning bari o'ta mudhish kasalliklar bo'lib ilgari ulardan 100 minglab va hatto millionlab odamlar ham halok bo'lishgan mana endi vaksinaning qanchalik foyda ekanligini bilib olganimizdan so'ng nima uchun aynan koronavirusga qarshi vaksina bilan emlanish zarurligini tushuntirib o'taman shuningdek bu kasallik barchamizga tanish bo'lgan gripp va boshqa kasalliklardan aynan nimasi bilan farq qilishini aytib beraman tinglang Covid bu shunchaki qandaydir bir yaracha emaski uni yuqtirib olgandan so'ng albatta sog'ayib birorta ham asorati bilan to'qnash kelmasangiz. uni yosh odamlar umuman olganda ancha yengil o'tkazishlarga qaramay kam sonli bo'lsa-da, biroq ahamiyatli miqdorda pnevmoniyaga yo'l yo'liqadigan odamlar ham bor shu o'rinda eslatib qo'ysam pnevmoniya bu hazil emas agar bu kasallik qanday rivojlanishi va insonlarni qanday nobud qilishini bilmasangiz qiziqib ko'ring bunday olib qaraganda pnevmoniya bu noyob holat bunda o'pka yiringa to'lib bemor oddiygina nafas ola olmaydi. havo bilan birga qonimizga kirib keladigan kislorod esa hujayralar teri tana a'zolari va umuman organizmdagi barcha narsalar to'g'ri oziqlanishi uchun juda muhim yetarli darajada kislorod olinmasa kislorod tanqisligi boshlanadi Doim ma'noda butun tanamiz kuchli stressga uchraydi shunda insonning organizmida nimadir zaifroq bo'lsa COVID xuddi o'sha yerga eng zaif nuqtaga uradi mana shuning uchun ham coviddan sog'ligida biror surunkali muammolari bo'lganlar vafot etishadi ko'pchiligingiz haqli ravishda bunga ha ha pnevmoniya bu shubhasiz xavfli kasallik biroq uni antibiotiklar bilan davolashadiku dersiz e yo'q covid chaqirgan pnevmoniya virusdan kelib chiqqan bo'ladi antibiotiklar bilan bakteriya chaqirgan pnevmoniyani davolaymiz ammo covid keltirib chiqargani emas shu sababli COVID shunday katta xavf tug'diradi covid ayniqsa salomatligi bilan muammolari bo'lgan yoki immunitetlari yoshlarga qaraganda ancha sust bo'lgan yosh katta odamlar uchun xavfli aytgancha yoshlar haqida atigi yarim yil avval mendan bor yo'g'i uch yosh katta bo'lgan o'yinlarga ixtisoslashgan bloger denis бesovski koviddan vafot etdi ya'ni o'ziga yarasha yosh va sog'lom yigit balki salomatligi borasida biror muammolari bo'lgandir lekin ular shu qadar yosh holatida bo'ladigan darajada bo'lmagan u hayotining so'nggi kunlarini yashab o'tayotgan to'qson yashar qari chol emas edi aksincha kuchga to'lgan yosh yigit edi qolaversa <gulay> hamkasbim buni o'ylasam biroz o'zimni g'alati his qilaman ayniqsa u dunyoga ravona bo'lish ehtimoli yuqoriligini anglaganda xuddi shu sababli emlashning uzoq kelajakdagi asoratlarini ro'kach qilib jamoatchilikni vaksinaga baykot e'lon qilishga undaydigan va shu tariqa vaksinaga qarshi chiqqanlarga qo'rquv bilan qarayman go'yo ular uzoq vaqt davomida o'rganib chiqilmaganmish va biz undan yillar o'tib nimani kutish mumkinligini bilmasmishmiz bu qiziq fikr ayni vaqtda hech kim yillar yoki o'nlab yillar o'tib kuzatuv olib bormagan shunchaki buning bo imkoni yo'q chunki ushbu vaksinalar ishlab chiqilganiga hali 1 yil ham to'lmadi adolatli bo'lish uchun aytib o'tishim kerakki dunyoning aksariyat mamlakatlarida har holda tan olingan barcha vaksinalar sinovining 1 va 2 bosqichidan ya'ni ularning xavfsiz ekanligini tekshiradigan bosqichdan o'tkazilgan hozirgi vaqtda esa sinovning 3 bosqichi olib borilmoqda bu eng uzun bosqich bo'lib yillar davomida o'tkazilishi mumkin ayni paytda rossiyada 20 millionga yaqin kishi emlangan ular orasida biror birortayam vaksina sababli o'lim holati qayd etilmagan bu rossiyadagi holat dunyo bo'ylab turli vaksinalar bilan yuzlab million odam emlangan hanuzgacha biror birortayam ishonchli manbadan vaksina tufayli kimdir vafot etganini bilib olmadik albatta dunyoda vaksinadan keyin o'limlar bo'lgan ammo bir narsani anglashimiz lozim birinchi navbatda vaksinani yosh kattalarga qilishmoqda ular har kuni vaksina bilan bog'liq bo'lmagan sabablarga ko'ra vafot etishadi shuning uchun keyin degani har doim ham oqibatida degani emasligini yodda tutish muhim vaksina bilanmi yoki usizmi qariyalar va umuman odamlar har kuni vafot etadilar kimdir saratondan kimdir tuberkulyozdan kimdir esa baxtsiz hodisaga uchraydi shunday o'limlarning har birini vaksinaga bog'laganimizda umuman birorta ham dorini qabul qilmasligimizga to'g'ri kelardi shunchaki ularning xavfsizligini isbotlay olmas edim ayni vaqtda qo'llashga ruxsat berilgan vaksinalar birorta ham o'limga sabab bo'lmaganlar ha haliyam bu vaksinalar bir yil o'tib bizga qanday ta'sir ko'rsatishini ayta olmaymiz ammo biz yuz millionlab odamlar orasida birortasi vaksinadan vafot etmaganini ta'kidlab o'tishimiz mumkin ha vaksinalar har xil yoqimsiz va hatto xavfli allergik reaksiyalarni qo'zg'atishi yoki anfilaktik shok chaqirishi mumkin biroq shunday bo'lish ehtimoli g'oyatda past milliontadan bir holat lekin sizni u dunyoga ravona qila oladigan pnevmoniya bilan kasalxonaga tushish ehtimolingiz esa anchayin realistik sanaladi qolaversa biz aksariyat odamlar vaksinalarga ishonchsizlik va shubha bilan qaraydigan zamonda şey yashayapmiz xudo ko'rsatmasin vaksinadan kimdir vafot etgan bittagina holat paydo bo'lsa o'zingiz qanday dunyoda yashayotganimizni yaxshi tushunib turibsiz ertasigayoq hamma gazetalar va telekanallar butun dunyoga vaksinalar o'ldirarkan deb jar solishadi buni tushuntirishimga hojat yo'q shuningdek aksariyat odamlar go'yo emlashdan so'ng kasallanib o'zlarini yomon his qilganlar uchun vaksinalarga salbiy munosabatda bo'lishadi o'zingizning yomon his qilish nimaga kerak shunchaki vaksina olmay o'zingizni ajoyib his qilish mumkin bo'lsa emlanishga nima hojat yo'q hozir hazillashayotganim yo'q ko'pchilik odamlar shunday fikr yuritadilar masalan mening otam qachonlardir grippga qarshi vaksina olganda o'zlarini yomon his qilganlaridan buyon emlanmay qo'yganlar endi hamma vaksinalarga salbiy munosabatdilar mana shunday mavzuga ixtisoslashgan bloger bo'lganim uchun bu ayniqsa achinarli bunday fikrlashni tushunaman ayniqsa gap o'tmish odamlari va o'tmishdagi vaksinalarga tegishli bo'lsa ilgari chindan ham tarkibida zaiflashtirilgan qo'zg'atuvchi bo'lgan vaksinalar tayyorlangan quturish va bsjga qarshi eng birinchi vaksinalar ular bilan emlangan odamlar rostdan ham kasal bo'lardilar axir bu bo vaksinalarning maqsadi odam kasallikning o'ta yengil shakli bilan kasallanib kelajakda kasallikning og'ir shakli bilan kasallanmaslik uchun bir talay antitanachilar hosil qilish bo'lgan yaqin o'tmishda hatto grippga qarshi vaksinalar ham tirik bo'lib odamlar haqiqatdan ham kasallikning yengil shakli bilan kasallanganlar bizning kunlarda bunday vaksinalar tobora kamayib bormoqda hozir grippga qarshi bunday turdagi vaksinani topolmaysiz ular faollashtirilmagan bo'ladi hozir odamlar vaksinadan keyin o'zlarini boshqa sabablarga ko'ra biroz yomon his qilishlari mumkin har doimgidek odamlar doim vaksina olgandan keyin qator yoqimsiz alomatlarni boshdan kechirishgan bosh og'rig'i yuqori harorat holsizlik va uyqusirash mushaklardagi og'riq bu alomatlarning bari yaqinda emlangan odamlarga xos bo'lgan odatiy ko'p uchraydigan holat aniqrog'i emlanganlarning qanchadir foizida ushbu alomatlar uchraydi biroq bu aytib o'tganimdek odamning kasal ekanligi yoki siz kovidga qarshi urilgan vaksinadan keyin xudo ko'rsatmasin koronavirusga chalinganingizni anglatmaydi yo'q bunday emas bularning bari vaksina olish tanamiz uchun ancha jiddiy tajriba ekanligi uchun sodir bo'ladi tanaga vaksina kiritiladi sputnikni oladigan bo'lsak bu kuchsizlantirilgan adenovirus va u o'zida kerakli oqsilarni tashiydi immun tizimimiz ularni tanib olish kerak mazkur oqsillar tanamizga kirib kelgandan so'ng immun tizimimiz ularga kichikroq stress bilan munosabat bildiradi so'ngra u ichkarida antitanalarning armiyasini yaratish bo'yicha mashaqqatli ish olib borish kerak bo'ladi bu antitanalar haqqoniy xavf tug'ilganda haqiqiy koronavirus hujayralariga qarshi kurashish kerak bo'ladi bu jarayonga ham vaqt ham manba kerak bo'ladi tanangizda jiddiy immunologik jarayon ketayotgan bunday qizg'in ish sharoitida bir ikki kun tana haroratingiz ko'tarilishi yoki boshingiz og'rishi normal holat umuman olganda buning biror g'ayri tabiiy yeri yo'q masalan o'zim koronavirusga qarshi vaksina olganimda shunchaki ozroq bosh og'rig'ini his qildim va u keyingi kunyoq o'tib ketdi o'ylashimcha bu his qilishim mumkin bo'lgan eng bezarar narsa edi agar koronavirusga chalinganimda kamida bir hafta isitmalab yotardim keyin esa bir necha oy hid sezmay yurardim bu hali kasallikni yengil o'tkazsa agar kasallik og'ir kechsa bularning bari nima bilan tugashi mumkinligini yaxshi bilasiz ushbu rolikdan maqsad bitta sizlarni issiqqina o'rningizdan turib nihoyat borib vaksina olishga undash bu masalan kinoga borishday oson yoki restoranda yana bir chashka qahva ichishday xavfsiz aslida avvaliga bu rolikni tayyorlashni rejalashtirmagandim chunki nazarimda bu rolik bilan sizlarga biror yangilikni olmasdim. har holda menga shunday tuyulgandi ammo hamma yerda vaksinalarga shubha bilan qaraydiganlar borligini ko'rib hamma yerda o'zining va o'zgalarning hayotiga befarq munosabatni uchratib ushbu videoni olishga qaror qildim hukumatga ishonchsizlik tufayli odamlarda vaksinaga nisbatan shakllangan munosabatni qanday qilib o'zgartirish mumkin menimcha hech qanday yelka qisib qo'yishingiz mumkin ammo odamlarning vaksina olishga bo'lgan munosabatlarini qanday o'zgartirish mumkin degan savolga javobim bor har holda men shunday deb o'ylayman va shu vaksinalarning foydasi to'g'risida yoki umuman emlash haqidagi ma'lumotlarni so'zlovchi har bir rolikni iloji boricha tarqatinglar bu hozirgi vaqtda o'ta foydali va muhim mehnat ertaga poliklinikaga chiqib o'zingiz ham emlansangiz bundan ham yaxshiroq bo'ladi keyin esa qarindoshlaringiz tanish bilishlaringizga o'zingiz ibrat bo'lib vaksina olish va asoratlardan o'lib qolmaslik qanday bo'lishini ko'rsatib berishingiz mumkin emlashning biror qo'rqinchli yoki xavfli yer yo'qligini o'z misolingizda ko'rsating axir ko'pchilik odam televizordagi qandaydir mutaxassislarga emas atroflaridagi yaqinlariga ko'proq ishonishadi vaksina oling yaqinlaringizni ham shunga undan hech qachon <mimitation> kasal bo'lmang hamda izohlarda o'zingizning vaksinalar bilan bog'liq hikoyalaringizni yozing uni qanday kechirganingiz qarindoshlaringizni fikrlari va hokazolar fikringizni o'qish juda qiziq bo'lardi shu bilan bugungi sonimiz yakuniga yetdi sizlar bilan men luni bo'ldim hammaga xayr matematika fizika va biologiya fanlari bo'yicha toshkent shahrida istiqomat qiluvchi o'qituvchilarni yangi ta'lim loyihasida hamkorlik qilishga taklif qilamiz batafsil ma'lumot uchun 33 kodi bilan 188 88 99 telefon raqamiga murojaat qiling tomosha qilganingiz uchun katta rahmat kanalimizga obuna bo'ling va like bosing va albatta qo'ng'iroqchani bosishni unutmang agar sizga yoqqan bo'lsa do'stlaringizga ham ulashing